Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Hozirda biz sizlarga Xemes tizimida qanday qilib to'langan kontraktlaringizni ko'rishni o'rgatamiz. Buning uchun siz kompyuter yoki telefonning qandaydir brauzerida, deylik Chrome bo'ladimi, Google Chrome bo'ladimi yoki Safari bo'ladimi yoki Fox bo'ladimi yoki boshqa shu turdagi Yandex brauzerlardan kirib ko'rasiz. Buning uchun siz brauzerga kirganingizdan so'ng student.perfectuniversity uz saytiga kirasiz. Bu yerda xuddi shu oyna kelib chiqadi, ko'rishingiz mumkin. Talaba ID deganga bosasiz va o'zingizning talaba IDingizni yozasiz. Bu yerga parol qo'yiladi. Siz tomoningizdan tizimga kiritilgan. Kirib oldingiz. Bu yerda ko'rishingiz mumkin bir qancha oynalar mavjud. Chap tomonda o'quv reja, qayd o'qish, talaba ma'lumot, moliyaviy to'lov, xabarlar, tizim degan menu bor. Shu yerdan talaba ma'lumotiga menyusiga bosamiz. U yerdan shartnomalarni bosamiz va bu yerda ko'rishimiz mumkinki, bizda to'langan shartnoma. Agar sizda to'landi degan oynada ma'lum bir miqdordagi pul turgan bo'lsa, summa turgan bo'lsa, demak siz to'lagansiz. Siz deylik to'lagansiz 12 million so'm yoki 13 million so'm yoki 16 million so'm to'liq kontrakt to'lagansiz, lekin sizda nol qiymat turgan bo'lsa, unda siz buxgalteriyaga uchrashib, o'zingizning to'lov chekingiz bilan ularga ko'rsatishingiz lozim. Bu yerda bossangiz ko'rinadiki, qaysi vaqtda qancha pul to'langani. Deylik, o'tgan yilgi summamiz ham mavjud. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda ham to'lov summalari kiritilgan. Shu orqali siz to'lov qilgan kontrakt summalaringiz bemalol o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Agar 2 hafta ichida deylik, siz bugun to'lagansiz, ammo 2 hafta ichida sizda ko'rinmasa, albatta buxgalteriya bo'limiga uchrashingiz lozim, 314-xonaga.